Assalomu alaykum, O'zbekiston tarix telekanalining aziz muxlislari, sayohatnoma ko'rsatuvimiz yana efirda. Ko'rsatuvimizning bugungi manzili esa Toshkent shahridagi yirik majmua hisoblangan Hazrat Imom majmuasiga sayohat qilamiz. Majmuaning tarixi 903-yilda buyuk alloma Abu Bakr Muhammad Qaffol Shoshi, shuningdek usta qaffol sifatida tanilgan oddiy hunarmand oilasida tug'ilganidan boshlangan va bu yer yurtimizda joylashgan yirik majmualardan biri hisoblanadi. Xastimon tarkibiga kiruvchi Mo'yi Muborak madrasasi me'moriy yodgorlik sifatida 1857-yilda qurilgan. Toshkentning Xastimon mavzesida Qaffol Shoshi maqbarasi janubida joylashgan. Toshkent hokimi Mirzo Ahmad Qushbegi tomonidan pishiq g'ishtdan bunyod etilgan. Madrasa bitgach, Mirzo Ahmad unga Abdulmajidxon Ishonni mudarris etib tayinlagan. Tarixchi Muhammad Solihxo'ja o'sha davrda madrasa o'rni aholi tomonidan Hoji Ahror tug'ilgan joy deb tushunilib, Hoji Ahror maydoni deb atalganini ta'kidlaydi. Mo'yi Muborak madrasasining ayrim qismlari hozirgi Tillashayx masjidi hovlisida joylashgan. Madrasa 13 hujra va bitta masjiddan iborat bo'lgan. Bugungi kunda esa bu joy sayyohlarning sevimli markazlaridan biri hisoblanadi. Shu ba'zi o'rinlarda, ya'ni Sebzor dahasi, Qaffol Shoshi dahasi ham deb aytilgan. O'zi Hazrati Imom dahasi deganimizda biz nazar tutamiz. Mana shu Qaffol Shoshi hazratlarining nazar. Qaffol Shoshi hazratlarining nomlari bilan bu mahalla Shoshi dahasi yoki bo'lmasa xalq ichida Hazrati Imom dahasi deyilgan. Va bu so'z buzilib Xastimom degan so'z kelib chiqqan. Natijada Xastimom Xastimom degan nom paydo bo'ldi. 19-asr arxiv manbalarida ham bu joy Imom mahallasi bor deb aytiladi. Ya'ni shu Hazrati Imom bo'lgan asli tag zamiri bu so'zdi va bu yerda o'sha Qaffol Shoshi hazratlari 10-asrda yashagan buyuk vatandoshimiz, alloma, fiqh ilmlari, tilshunoslik ilmlari bo'yicha bir yetuk shaxs bo'lgan shu Qaffol Shoshi hazratlari shu zaminda dunyoga kelib, o'qib, bilim olib, Shom diyorlarida o'qib, faoliyat yuritib, shu islomning yirik shaharlarida faoliyat olib borib, keyin yana yurtlariga qaytib kelganlar. Va bu yerda ular dars berib, ta'lim berib, mana shu hudud xalqi nom tomonidan Hazrati Imom deb e'zozlangan. Endi Hazrati Imom vafot etganlaridan keyin mana shu yerga dafn etilganlar va shu bilan bu joy Hazrati Imom ya'ni u kishiga nisbatan hurmatdan aytilgan. Keyin Qaffol Shoshi maqbaralari keyinchalik barpo qilingan va bu joyda shu kishining hurmatiga nisbatan keyinchalik mana masjidlar, madrasalar qurilgan. Jumladan o'sha Navroz Ahmadxon nomi bilan mashhur bo'lgan Baroxxon bu yerda katta madrasa, undan oldin maqbara bo'lgan, keyin uning yonida madrasa bunyod ettirgan, unga vaqflar ajratgan. Mana bu yerda namozgoh qurilgan, misol uchun o'sha Qaffol Shoshi maqbarasi yaqinida. 2007-yilda Islom tashkilotini ta'lim, fan va madaniyat masalalari bo'yicha tashkiloti UNESCO tomonidan Toshkent shahri Islom madaniyat markazi deb e'lon qilinadi va shu munosabati bilan Toshkent shahridagi madaniy yodgorliklarni qayta ta'mirlash, rekonstruksiya ishlarini amalga oshirishlar amalga oshiriladi. Va bugungi kunda hozir biz turgan bino, ya'ni Shayx Xovonda Tohir dahasidagi Sebzor ko'chasida joylashgan Hasti Imom, ya'ni Hazrati Imom nom bilan mashhur bo'lgan majmuani qayta ta'mirlash, bu yerda joylashgan binolarni qayta rekonstruksiya qilish va xalqimizga qayta ta'mirlash ishlari amalga oshiriladi va shuning natijasida bugungi kundagi Hazrati Imom majmuasi hozirgi ko'rinishda qayta tiklana boshlanadi. Hazrati Imom tarixiga keladigan bo'lsak, aslida bu binoni, ya'ni bu joyni nomi qayerdan kelib chiqdi va bugungi kunda Hazrati Imom majmuasiga qaysi binolar kirishini yuqorida, ya'ni siz bilan biz suhbatlashib o'tamiz. Hasti Imom
Xalq orasida Hasni imom nomi bilan mashhur bo'lgan hazrat, ya'ni Abu Bakr Qaffol ash-Shoshi hazratlari hisoblanadi. Ya'ni Abu Bakr Qaffol ash-Shoshi 10-asrda yashab o'tgan, ya'ni Shofiy mazhabini ulug' ulamolardan biri hisoblanadi. Bu insonning asl ismlari Abu Bakr ibn Ali ibn Ismoil hisoblanadi. Abu Bakr Qaffol ash-Shoshi, ya'ni ularni ga berilgan nisbat, ya'ni kunyalari hisoblanadi. Qaffol, ya'ni bu qulfsoz usta bo'lganliklari uchun ularga berilgan nisbat bo'ladigan bo'lsa, shoshi, ya'ni ular o'sha shoshdan bo'lganliklari uchun bu insonga shunday nisbat berib o'tiladi. Bu insonni ustozlari, ya'ni Tabariy, Jazariylardan ilm olib turib, islomda, ya'ni o'sha tafsirda, fiqhda mukammal bir ilmlarni egallagan ulamo hisoblanganlar. Bu insonni tarixi, bu insonni nomi nafaqat Mavrunnahr hududida, balki bundan tashqari butun islom olamida ma'lum va mashhur. Maydonni egallagan o'sha Hasni imom masjidi va Baroxon o'rtasidagi katta maydon, Hasni imom maydoni bevosita juma yoki bo'lmasa ham hayit namozlarida 20 mingdan ortiq namozxonni sig'dirishi mumkin bo'lgan katta maydon. Bundan tashqari Mahmud Qoshg'ariy, Beruniy, bir qancha olimlarning ma'lumotiga ko'ra aynan mana shu hudud Toshkent shahrining qoq markazi bo'lgan. Ya'ni aynan shaharning markazi shu hudud hisoblangan. Hasni imom 2007-yilda boshlangan rekonstruksiya ishlari natijasida ansambl qiyofasi to'la holda shakllantirildi. Hasni imom majmuasini asosiy binosi bu bevosita eng katta bino hisoblanadi, ya'ni masjid binosi. Bu masjidning ikki tarafi katta 53 metrdan iborat minora va ikkita katta Samarqand uslubidagi katta tillaqori madrasasidagi aynan ko'k gumbaz namuna qilib olingan. Bundan tashqari o'zbek amaliy san'ati vakillari, ya'ni kalligrafiya san'ati vakillari, xattotlar shu Hasni imom masjidini atrofi, gumbaz atrofida ichki bezaklarida xattotlik san'atini yuqori darajaga chiqarishgan. Qur'on oyatlaridan keltirilgan misollar. Bundan tashqari bu majmuani ahamiyati shundaki, qadimdan shu 16-asrdan boshlab, ya'ni Temuriylar davridan boshlab, keyinchalik Shayboniylar, undan keyinchalik Toshkent bekligi, Qo'qon minglar sulolasi davrida bu Hasni imom majmuasi shakllanishi olib borilgan. Hazrat imom majmuasi 16-asrdan boshlab 20-asrgacha barpo etilgan bo'lib, u o'z bag'riga Tilla shayx va namozgoh masjidlarini, Baroxon madrasasini, namozgoh madrasasi va Qaffol ash-Shoshi maqbarasini o'z bag'riga oladi. Qaffol Shoshi Damashq shahrida bo'lgan vaqtlarda Arab xalifaligi va Rum sultonligi o'rtasida o'zaro nizo kelib chiqib, urush boshlanadi va bu urushda Rim imperiyasi, ya'ni Vizantiya hukmdori qo'shin tortib, Suriyaning shimoliy hududlari va Antakya shahrini bosib oladi. Va Arab xalifaligi ya bir qancha shartlarni qo'yadi, ya'ni Arab xalifaligi qo'ygan shartlarni, ular talab etilgan yerlarni berish va bundan tashqari juda katta miqdordagi ulpon to'lashi va Arab xalifasi Rum sultonini yozgan maktubiga javoban, ya'ni maktub yo'llashi kerak edi. Dastlabki aytilgan ikkita talab, ya'ni ularga yerlarni berish va bundan tashqari ulpon
to'lashni umuman iloji yo'q edi. Chunki bu davrlarda Arab xalifaligida yuzaga kelgan o'zaro ichki nizolar, mamlakatda yuz bergan qo'zg'olonlar natijasida Arab xalifaligi bir muncha zaiflashgan edi. Va uchinchi shart, ya'ni Rum sultoni yozgan maktub, ya'ni bu yerda Rum sultoni o'sha davrdagi, ya'ni she'riy bir arab tilini jihatidan foydalanib turib, o'zlarini saroy ayollari orasidan arab tilini biluvchi tuman vasxollar tomonidan arab xalifaligiga bir she'riy maktub yo'llaydi va bu she'riy maktubga javoban ana unga javob yo'llash kerak edi. Shu davrda arab xalifaligi, ya'ni saroyida bu maktubga javob bera oladigan birorta ham bir inson topilmaydi va shunda Qaffol ash-Shoshiyni bu yerda, ya'ni arab xalifaligining poytaxti Bag'dod shahrida ekanliklaridan xabar topishadi va bu insonga shu Rum sultoniga javob maktubini yozib berishni aytishadi va shunda Qaffol ash-Shoshiy bu maktubga javob yozishini, lekin bir shart bilan bu maktubga javob yozib berishlarini aytadilar. Shunda ular arab xalifaligini, ya'ni o'sha Abbosiylar saltanatini xazinasida saqlanayotgan, ya'ni Hazrati Usmon Qur'onini, ya'ni so'raydilar. Shundagina bu xatga javob berilishi, ya'ni aytiladi. Va shunda arab xalifaligi tomonidan Qaffol ash-Shoshiyga Usmon mushafi beriladi va 10 kun ichida Qaffol ash-Shoshiy bu maktubga javob qaytaradilar va bundan hattoki Rum sultoni bu insonni yozgan maktubidan hayratda qolib, bu insonni, ya'ni iste'dodiga, bu insonni qobiliyatiga tan berishadi va ikki davlat o'rtasida urush harakatlari to'xtaydi va bugungi kunda mana Mo'yi Muborak, ya'ni majmuasida saqlanayotgan Hazrati Usmon mushafini ilk marotaba bizning diyorlarimizga kelishi, ya'ni Qaffol ash-Shoshiy nomlari bilan bog'liq hisoblanadi. Keyinchalik, ya'ni Xorazm shoh shosh hududini, ya'ni Anushtaginiylar sulolasiga mansub bo'lgan Xorazm shohlar bu Toshkent hududlarini bosib olishga taraddud ko'rayotgan vaqtda bu Usmon mushafi bu yerdan yo'qoladi va keyinchalik, ya'ni keyingi davrlarda yurtimiz hududiga qaytib keladi. Qaffol ash-Shoshiy qonunshunoslik, tilshunoslik doiralarida juda ko'p asarlar ham bitganlar. Bizgacha o'sha saqlangan asarlari 9 ta deb keltiriladi. Ulardan Al-Mahosin, Odob Al-Qozi, Odob Al-Bahs kabi asarlarni keltirishimiz mumkin. Bundan tashqari Husni Jadal, ya'ni dialektika go'zallik nomli asarlari ham aytib o'tishimiz mumkin. O'z navbatida dastlab Toshkentda ta'lim oladilar. Bundan tashqari Termiz, Buxoro, Samarqanddan ta'lim olganlar. Sababi bu hududlardan yetishib chiqqan o'zlaridan oldingi o'sha allomalar, xususan Abu Iso Muhammad at-Termiziy, Imom Ismoil al-Buxoriylardan ta'lim oladilar. Va keyinchalik ta'lim olish maqsadida arab diyorlariga, xususan Damashqqa, Bag'dodga, Hijozga borib, u yerdan ham o'z ta'limlarini mukammallashtiradilar. Biz bilamizki, u kishining asarlari o'sha davrda, o'sha nafaqat bizning yurtimizda, balki boshqa arab diyorlarida ham bu ilmlarga bo'lgan ehtiyoj juda ham yuqori bo'lgan. Shuning uchun ham u kishi o'sha fiqh doirasida va tilshunoslik doirasida asarlar bitganlar. Bundan tashqari o'sha mantiq sohalarida ham o'sha juda ko'p asarlar bitganliklarini ko'rib o'tishimiz mumkin. Biz bugun Xastimo majmuasi deb ataydigan Toshkentning eski shahar qismida juda ko'plab turistlarni oqimini ko'rishimiz mumkin va bu turistlar albatta bizni tariximizni bilishga juda ham qiziqishadi. Bundan tashqari Mo'yi Muborak madrasasi ichida bizda Usmon mushafi, Qur'onning Usmon mushafi saqlanishi ham bu juda ham turistlarni qiziqishidan va ular ma'lumotni ko'proq bilishlariga bo'lgan o'sha jadalliklarni bildiradi. Xastimon majmuasini yuqori qismidagi, ya'ni ko'tarma hududida shu nomdagi, ya'ni hozirgi kundagi Hazrati Imom maqbarasi joylashgan hududga dafn etiladi va keyinchalik bu yerda bu insonga bag'ishlab turib maqbara bunyod etiladi. Bu insonga bag'ishlangan maqbarani asli o'sha birinchi holati va 10-asrda qoraxoniylar davriga bog'liq
maqbara hisoblanadi. Keyinchalik bu maqbaraga Qaffolash shoshidan tashqari o'sha davrda yashab o'tgan, ya'ni buyuk insonlar dafn etiladi. Misol uchun ko'rishimiz mumkinki, Hoji Ubaydulloh Ahrorni ma'lumotlariga ko'ra, bu maqbaraga kiraverishda, ya'ni o'ng tarafda Hofiz Qo'haki va chap tarafida o'sha davrdagi, ya'ni buyuk insonlardan biri Vosifi, ya'ni dafn etilganligini ko'rishimiz mumkin. Ya'ni bundan tashqari keyinchalik bu maqbaraga Hoji Ahror valining ayollari va farzandlari ham dafn etilgan va keyingi davrda 19-20 asrlarda O'rta Osiyo hududida islom diniga juda katta hissa qo'shgan insonlar, ya'ni ulamolar Shayx Zaynuddin Ishon Boboxonni, ya'ni avlodlarini sag'anasi ham shu hududda joylashganligini biz ko'rishimiz mumkin. Maqbarani bunyod etirish bir qancha davrlarga bog'liq, ya'ni buni ko'rishimiz mumkinki, uni tag qismi 10-asrda bunyod etilgan bo'lsa, keyinchalik uni asl qismi keyingi davrlarga, ya'ni Temuriylar va Shayboniylar davrida bunyod etiriladi. Maqbara bir qancha davrlar mobaynida, ya'ni o'sha ruslar Chor Rossiyasi O'rta Osiyoga bostirib kirgunga qadar bo'lgan davrda islom dini ulamolari va ziyoratchilari tomonidan ziyorat qilinadigan maskanga aylandi. Keyinchalik ruslar bostirib kirgandan so'ng umuman o'lkadagi boshqa diniy ziyoratgohlar arsingari bu hududni ahvoli ham bir ayanchli holatda kechadi. Ali madrasalar to'g'ri pishiqishdan qilingan, lekin bu yerdagi yirik masjid bo'lgani uchun o'sha namozga ham xalq jamoat o'sha id namozlarini o'qishligi uchun katta namozga ham pishiqishdan qilingan bo'lsa, bu yerda Tilla shayx masjidi ham demak pishiqishdan barpo qilingan. Bundan ko'rinadiki, o'sha paytda bu majmuada qurilayotgan imoratlarga e'tibor ham yuqori bo'lgan. Ya'ni mana shu yerda barpo etyaptimi? Bu yerda barpo etish uchun juda katta bir mablag' ajratib, jiddiy yondashgan. Mana ko'rganimizdek, bu joy yirik bir majmua sifatida shakllandi. Endi Sovet davrida, undan oldin o'sha imperiya, Rossiya imperiyasi bosqinchiligi davrlarida bu joyga e'tibor susayib ketdi. Vaqflar, o'sha madrasalarning vaqflari tortib olib qo'yildi. Va natijada bu joy e'tibordan chetda qoldi. Ayniqsa Sovet davrida bir qarovsiz holatda edi. O'sha 20-asrning 20-30 yillarida ateistik siyosat olib borilgan paytlarda juda e'tiborsiz qoldirildi. 1943 yili O'zbek O'rta Osiyo va Qozog'iston diniy nazorat tashkil etilgandan keyin yana o'sha masjidlar ochila boshlandi. O'sha ma'lum bir sondagi masjidlar ochildi. O'sha Ishon Boboxon hazratlarini boshchiliklarida masjidlar ochilganda bu Tilla shayx masjidi ham o'sha ochilgan masjidlar sifatida faoliyat ko'rsata boshladi. Ya'ni bu joy sekin-asta o'sha nafaqat Toshkentdagi ilm markazi bo'lib qoldi, balki O'zbekiston bo'yicha O'zbekistondagi ilm markazi bo'ldi. Mana Baraxon madrasasi keyinchalik o'sha dastlab idora Ishon Boboxon hazratlarining uylarida bo'lgan bo'lsa, keyinchalik mana o'sha paytda O'rta Osiyo va Qozog'iston diniy nazorati joylashgan o'sha muassasa mana shu Baraxon madrasasida faoliyat ko'rsatdi. Sho'rolar davrida mana Tilla shayx masjidi qarovsiz holatga kelgan, bevosita shu Tilla shayx masjidining qurilishida o'zini hissasini qo'shgan Hoji Ahror Valiy avlodlari Toshkentni tark etib Sharqiy Turkistonga ketishga majbur bo'lishadi. Keyingi yillarda mana masjidning qarovsiz ahvolda qolishligi ta'mir talab holatga keltirib qo'ygan. Shu mustaqillik yillarida bu majmua qayta tiklandi. Undan tashqari ichidagi mehrobi, namoz o'qish uchun bo'ladigan sharoitlari musulmonlar uchun shinam bir holatga keltirildi. Ma'lumotlarga ko'ra, umumiy shu Hastimo majmuasini norasmiy ma'lumotlarga ko'ra 500 milliondan ortiq AQSh dollaridan ortiq mablag' sarflanganligi, bu mablag' keyingi yillarda o'zini oqlashligi aytilgan. Bevosita shu majmuaga kiruvchi yana bir tarixiy obida Mo'y Muborak madrasasi. Bu madrasaga qo'shish tarzda masjid ham bunyod etilgan. Keyinchalik bu masjid buzib yuborilgan. Bu Hastimo
majmuasida Muhim Muborak madrasasi muhim rol o'ynaydi. Sababi payg'ambarimizning muborak mo'ylari aynan shu madrasada saqlanishligi, bu madrasada keyinchalik kutubxona tashkil qilinganligini alohida e'tirof etish mumkin. Mo'y haqida gapiradigan bo'lsak, payg'ambarimizning muborak mo'ylari Turk sultonlari tomonidan Qo'qon xoniga sovg'a tariqasida tuhfa qilinganligi, keyinchalik bu Qo'qondan Toshkentga olib kelinib, maxsus idishda saqlanishligi aytiladi. Bundan tashqari bu Mo'y Muborak madrasasi o'zining arxitektura jihatidan ya'ni sharqona shaklni shu islomiy me'moriy obidani takrorlaydi. Ya'ni chor shaklida qurilgan, asosan tashqi bezaklarda ko'k rang ko'proq ustunlik qiladi. Mo'y Muborak madrasasi bir paytlar o'z bag'riga juda ko'p talab ilmlarni sig'dirgan, bevosita shu kompleks atrofida talab ilmlar ziyoratchilar uchun qo'nimgoh bo'lgan. Qo'qon minglar sulolasi davrida, ayniqsa Xudoyorxon hukmronligi davrida bu hududga katta e'tibor berilgan. 20-asrning o'rtalarida tuzilgan o'sha Markaziy Osiyo va Qozog'iston musulmonlar idorasi raisi, ya'ni Shayx Zayniddin Ishon Boboxon tomonidan bu maqbarada qayta, ya'ni tiklash, ya'ni rekonstruksiya ishlari olib boriladi va bugungi holatga keltiriladi. Ya'ni 2007-yilda shu majmuaning qayta ochilishida Qaffol Ash-Shoshi, ya'ni maqbarasi ham qayta rekonstruksiya qilindi, ta'mirlash ishlari olib borildi va bugungi qiyofasiga keltirildi. Majmuadagi keyingi bino, ya'ni xronologik jihatdan olib qaraydigan bo'lsak, qurilgan keyingi bino bu Baraxon majmuasi hisoblanadi. Ya'ni ortimizda turgan bino Shayboniylar sulolasiga mansub Navruz Ahmadxon nomi bilan bog'liq, ya'ni madrasa hisoblanadi. Temuriylar davridan Temuriylar hukmronligidan so'ng O'rta Osiyoda Shayboniylar sulolasining hukmronligi boshlanadi va o'z navbatida Toshkentni boshqarishga Shayboniyxon avlodlaridan Suyunchixo'jaga topshiriladi va Suyunchixo'ja Toshkentni aynan xuddi shu hududda turib-turib Kaykavuz arg'ini bo'yida o'zi uchun saroy bunyod ettiriladi va bu saroydan turib Toshkent shahri hududi, ya'ni vohasi boshqarila boshlaydi. Va shu hududda joylashgan yerlar obod qilinadi. Bu yerda turli xil o'sha ko'shklar, saroylar, bog'lar, bundan tashqari talabiy ilmlar uchun madrasalar ochiladi. Shulardan birini ko'rishimiz mumkinki, bugungi kunda xalq orasida, ya'ni Baraxon nomi bilan mashhur bo'lgan madrasa hisoblanadi. Baraxon, endi bu xalq orasida Baraxon nomi bilan mashhur, lekin bu madrasaning qurilishi Navruz Ahmadxonning nomi bilan bog'liq hisoblanadi va xalq Navruz Ahmadxonni unga, ya'ni nisbat berib turib Baraxon degan ma'no bilan nom bilan ularni atab o'tishadi. Madrasa Baraxonning, ya'ni Movarounnahrda, ya'ni Toshkentni boshqargan davrida, ya'ni qurilgan bu madrasa qurilish jihatidan, ya'ni bir qancha bosqichlarga bo'linadi, ya'ni uslublarga asosan qurilgan madrasa, ya'ni sharq me'morchilik uslublari, ya'ni arab, Buxoro va Samarqand me'moriy uslublarini o'zida mujassam etilgan holda bunyod ettirilgan. Madrasaning old tomoni, ya'ni peshtoq tomoni bu quyosh chiqishiga qarab turib sharq tomonga qarab qurilgan. Bu endi madrasani tabiiy, ya'ni yoritilishiga ham yordam berilgan. Ya'ni kunni xohlagan vaqtida bu madrasaga tabiiy yorug'lik tushirilgan. Bu birinchi navbatda madrasani tabiiy yoritilishi bo'lsa va bundan tashqari o'sha istish tizimiga ham yordam berilgan. Madrasa 19. asrda yuz bergan kuchli zilzila natijasida juda katta shikast yetadi va hattoki madrasani bosh gumbazi qulab tushadi. Keyinchalik ruslar davrida, Chor Rossiyasi davrida, undan keyinchalik sovetlar davrida madrasa boshqa madaniy yodgorliklar singari bu yerda omborxonaga aylantiriladi va madrasa hududiga turli xil zavod, fabrikalarni joylashtirib, bu yerda ish faoliyati olib boriladi.
Mustaqilligimiz sharofati bilan Baroxon madrasasi qayta tiklandi va 2007 yil Toshkent shahri Islom madaniyat markazi e'lon qilinishi sharofati bilan bu madrasa hozirgi kundagi qiyofasini qayt rostlab qayta ta'mirlandi va sayyohlar, ziyoratchilar uchun gavjun bir maskanga aylantirildi. O'zbekiston mustaqillikka erishgandan keyin mana shu majmuaga, mana ajdodlarimizning merosiga e'tibor oshib ketdi. Va natijada 2007 yili bu majmua shunaqangi bir chiroyli ko'rinishdagi yirik majmuaga aylantirildi. Bu yerda Hazrat Imom masjidi barpo etildi, yirik masjid. Bundan tashqari O'zbekiston musulmonlar idorasi uchun alohida haligi bino qurib berildi. Va mana ko'rib turibmizki, bugungi kunda bu joy o'sha ichki turizmni ham, xalqaro turizmni ham rivojlanishiga hissa qo'shadigan, xush xorijlik sayyohlar doimiy arimaydigan bir markazga aylandi va ya'ni bu joyga har kuni ko'plab turistlar kelib, bu joyni ko'rib, bizning ajdodlarimiz, bizning tariximiz, bizning o'sha tarixda me'morchiligimiz, buyuk allomalarimiz va ularning merosi haqidagi tasavvurlarga ega bo'ldi. Bu joyga mana eng muhimi o'sha Mo'yinborak madrasasida Usmon mushafi saqlanib, o'sha xalqimizga namoyish etib kelinmoqda. Umuman olganda Hasti Imom, ya'ni Hazrati Imom majmuasi bugungi kunda nafaqat Toshkent shahrining, balki O'zbekistonning yirik bir haligi borib ko'rishga muhim bo'lgan joylardan biriga aylandi. Bu me'moriy ansamblning umumiy maydoni 2,5 gektarni tashkil etib, undan tashqari bu yerda ekzotik flora va faunaga ham katta ahamiyat qaratilgan.